Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi o'zbek adabiyoti fanidan ma'ruza mavzuyimizning nomi Ahmad Yugnakiy va uning Hibbatul Haqoiq asari. Yugnakiyning Hibbatul Haqoiq asarida uning hayoti va ijodiga oid bo'lgan ma'lumotlar bizgacha yetib kelgan. Va aynan Hibbatul Haqoiqning bir nusxasida, nusxasining xotima qismida 10 baytlik she'r keltirilgan va bu she'rda aynan Ahmad Yugnakiyni Samarqand qishloqlaridan biri Yugnak qishlog'ida ekan tug'ilganligi haqidagi ma'lumotlar mavjud. Bu haqda juda ko'p ma'lumotlar ilmda ma'lum emas, lekin Ahmad Yugnakiyni hayoti va ijodi haqida biz Alisher Navoiyning Nasoimul Muhabbat asaridan ma'lumotlar olishimiz mumkin. Navoiy Nasoimul Muhabbatda adib Ahmad nomini tilga oladi va uni tug'ma ko'zlari ko'r ekanligi, ya'ni butov ko'zining o'sha butunlay izi yo'qligi, tug'ma mana shunday tug'ilganligi, lekin o'sha zohir ko'zi ojiz bo'lishiga qaramasdan qalb ko'zi nihoyatda va g'oyatda yorug' bir inson ekanligini ta'kidlab o'tadi. Navoiyning keyingi ma'lumotlarida Ahmad Yugnakiy Adham Ahmad Imom Azamning eng suyukli shogirdlaridan biri sifatida ko'rsatilgan. Lekin Abdurov Fitrat o'z tadqiqotida bu ma'lumot unchalik ishonchli emasligini ta'kidlaydi. Chunki aynan o'sha Imom Azamning Hijriy 150-yilda vafot etganligini hisobga olganda, demak biz Hibbatul Haqoiqni 2-asrda yaratilgan asar deb qaray olmaymiz. Balki Hibbatul Haqoiqni yaratilgan davrni aynan qutadg'u bilik bilan tili va uslubi nuqtai nazaridan bir-biriga yaqin bo'lganligi uchun ham bu ma'lumotlarni Navoiy bergan ma'lumotlarni Fitrat asossiz deb ko'rsatadi. Va adabiyotshunoslar shunday fikr bildiradiki, Navoiy keltirgan adib Ahmad haqidagi ma'lumotlarni Navoiy aynan boshqa manbalardan olgan bo'lishi mumkin degan qarashlar mavjud. Bundan tashqari Ahmad Yugnakiy haqida yana Navoiyning munshoatida aynan Husayn Bayqaroning o'g'li Badiyuzzamonga yozgan maktubida aynan o'sha otasiga qarshi kurashayotgan paytda nasihatomiz bitilgan maktubda adib Ahmadning turtiklaridan namunalar keltiradi. Unda jumladan shunday deyiladi: Otadan xato kelsa, ko'rma xato. Savod bil xato qilsa, dag'i ato. Va shu misralar aynan adib Ahmadga tegishli ekanligi qayd etilgan. Yoki bo'lmasam, o'sha adib Ahmadning Hibbatul Haqoiq asarida aynan o'zi haqidagi ma'lumotlarni quyidagi misralarda ko'rishimiz mumkin. Adib Ahmad otim, adab pan so'zim, so'zim munda qolar, borur bir o'zim. Adib Ahmad haqida yana 12-asrda yashab ijod etgan mashhur muarrixlardan biri Abdul Karim As-Samoniy Al-Ansob, ya'ni nasabnoma kitoblarida u haqda ma'lumot keltiradi. Ya'ni Samarqand Yug'anak Samarqand qishloqlaridan biri ekanligi ta'kidlab o'tiladi va Al-Yug'anaki o'sha degan ijodkorni mashhur ekanligi haqidagi qaydlar bor. Ba'zi manbalarda Yugnak qishlog'i aynan Farg'onada ham borligi, Turkistonda ham borligi qayd etilgan, lekin asosan ko'pchilik adabiyotshunoslar Yug'nak qishlog'i bu Samarqand yaqinida ekanligini ko'rsatadi va buni tarixiy dalillar ham tasdiqlaydi. Demak, biz xulosa qilishimiz mumkinki, adib Ahmad Yugnakiy, demak, Samarqand yaqinidagi Yug'nak qishlog'ida tug'ilib voyaga yetgan. Hibbatul Haqoiq asarining ayrim izoh va tushuntirishlari asosida shunday ma'lumotlar keltirilganki, bu ma'lumotlar bir qo'lyozmada adib Ahmad haqidagi quyidagi misralarni o'qishimiz mumkin. Otasi oti Mahmudi Yugnakiy, adib Ahmad o'g'li yo'q ul hech shaki. Adibning yeri oti Yugnak eror, safoliq ajab yer, ko'ngullar
yorur. Adiblar adibi fozillar boshi guhartin sus aymish adin sus boshi. Yuqorida ta'kidlangan misralarning mazmuni shundan iboratki, demak, Adib Ahmad ning otasi Mahmud ismli ziyoli bir kishi bo'lgan va uning tug'ilgan joyi Yugnak bo'lib, Yugnak safoli va ko'ngillarni yorituvchi bir joy sifatida talqin qilingan. Adiblar adibi fozillar boshi deganda mana shu axloqiy tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan Hibbatul Haqqoyiqning muallifi Ahmad nazarda tutiladi. Shuningdek, asar qul yozmasida kitob tomonidan kotib tomonidan yozilgan izohlarda ham uning tumakur ekanligi haqidagi ma'lumotlar qayd etilgan. Bertels bu asarni qadimiy tildan mumtoz adabiy tilga o'tish uchun asosiy ko'prik vazifasini o'taydi deb bejizga ta'kidlamagan edi. Endi Hibbatul Haqqoyiq asarining qo'lyozma nusxalari haqida gapiradigan bo'lsak, Hibbatul Haqqoyiq asarining qo'lyozma nusxalari 5 nusxasi bizgacha yetib kelgan. Aynan shu nusxalardan o'sha bir-biridan juziy farqlar sezilib turadi. Ulardan eng eskisi Samarqandda Zaynul Obiddin tomonidan ko'chirilgan Uyg'ur yozuvidagi nusxa hisoblanadi. 1944 yilda Turkiyaga bu qo'lyozma borib qolgan. 1480 yilda Turkistondan Turkiyaga ko'chib borgan Abdurazzoq Baxshi degan kishi ushbu kitobni arab yozuvi ustiga Uyg'ur yozuvi bilan ko'chirgan va arab Uyg'ur yozuvidagi bitta nusxa hosil bo'lgan va bu bugungi kunda Turkiyaning kutubxonasida saqlanmoqda. Har 3 nusxa Istanbulda saqlanadi. So'ngra bu qo'lyozmalardan tashqari yana 2 qo'lyozma fanda ma'lum. Shuning uchun ham Hibbatul Haqqoyiq asarining qo'lyozma nusxalarini biz 5 qo'lyozmadan iborat deb ko'rsatamiz. Hibbatul Haqqoyiq dostoni ta'limiy didaktik ruhdagi doston hisoblanib, u 512 misrani o'z ichiga oladi, 14 bobdan iborat. Aynan o'sha 4 bobi bu muqaddima qismi hisoblanadi. Bilamizki, o'sha mumtoz adabiyotdagi adabiy asarlar, didaktik asarlar o'sha ananaviy yo'l bilan, ya'ni Allohga hamd, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga nat, 4 chahoriyorlar madhi va ta'rifi, undan keyin esa dod sipohsalorbek madhi ga bag'ishlanadi. Va asarning 5-chi bobidan asarning asosiy mavzusi yoritilib boshlaydi. Muqaddimaning oxirida asarning yozilish sababi bayon etilgan. Asarning asosiy qismida ilm va bilimsizlik, donolik va jahillik, tilni asrash, to'g'ri so'zlik, sir saqlashning muhimligi, dunyoning o'tkinchiligi, saxovatli va insonlarga mehribon bo'lish haqidagi bir necha insoniy fazilatlarga boy bo'lgan fikrlar bayon etilgan. Mana shu orqali biz Ahmad Yugnakiyni Hibbatul Haqqoyiq asarini yuksak ta'limiy ruhdagi asar deb aytishimiz mumkin. Hibbatul Haqqoyiq asarida 180 ga yaqin bitiklar mavjud. Bo'lib ular masnaviy yo'lida yozilgan. Bizga ma'lumki, asar Aruzning mutaqorib bahrida yozilgan. Asarning ilk tadqiqotchilaridan biri turk olimi Najm Osimdir. U ilk bor 1906 yilda Abdurazzoq Baxshi ko'chirgan nusxani chop ettiradi. Rashid Rahmatiy Aradxon bu asarni Turkiyada nusxalarini o'tgan asrlarning o'rtalarida nashr qildirgan va asarning asliyati, ya'ni Uyg'ur turk yozuvida bitilgan deb aytadi. O'zbekistonda birinchilardan bo'lib Abdurov Fitrat Hibbatul Haqqoyiq asarini tadqiqini boshlaydi. Aynan 1928 yilda 28 yilda Fitrat tomonidan Hibbatul Haqqoyiq nashr etiladi. 1941 yilda nashr qilingan O'zbek adabiyoti xristomatiyasida asardan parchalar beriladi. 1968, 71 va 72 yillarda ham bu asar qayta-qayta nashr qilinadi. Aynan bu asarni Mahmudov tomonidan alohida turli to'plamlarda bir necha bor nashr etilganligini guvohi bo'lamiz. Hibbatul Haqqoyiqning badiiy xususiyatlari haqida mulohaza yuritganda,
Eng avvalo Ahmad Yuginakiyning o'z ona tiliga bo'lgan otashin muhabbatini, turkiy tilning imkoniyat va nafisliklarini yuzaga chiqarishdagi samimiy intilishini qayd etib o'tmoq lozim. Adib Ahmad muhim va chuqur ma'noli fikrlarni turkiy tilda ifodalashni asl maqsad qilib qo'ygan. Ya'ni bu kitob shuning uchun ham nafisdirki, har bir so'zni to'latib yozdim, keraksiz yuzaki so'zlarni